Obyektimiz ham bitta xudo xolasa bunisi 3-etaj. Bunaqasiga uzunasiga 15 metrga 13 metr bunaqasi qilganmiz. Filmalar ko'rishingiz mumkin. Orasini 1.20 dan tashlaganmiz. Shveler materialdan ko'targanmiz. Bunisi akana 3-etaji. Bu yoqda 2-etaj bor. 2-etaji bu yer nimaga ochib desanglar, bu yer koridor bo'ladigan bo'lgan. Orasiga 2 metr koridor berganmiz. Pastga tushib ketadi. Pastda 1-etajimiz bor. 1-etajimiz firmasini orasini 1 metrdan tashlaganmiz. Shveler materialdan ko'tarib berganmiz. Xohlasa. Kvadratiga qiziqadigan bo'lsangiz, kvadrati 200 mingdan tushgan. Bu yoqda 3-obyektimiz bor. Bu yoq yon tomondan qo'shilgan. Bu obyektimiz 11 metrga 5 metr berganmiz. Bo'yini har bittasini standart 2 metrdan hammasini ko'tarib berganmiz. Gazini tekshirib, boshqa tekshiradigan 2 metrdan oshmasin degani uchun 2 metr old tarafini 2 metr ko'tarib berganmiz. Agarda kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, shuni bilan aloqa qilsanglar, xohlasa ma'lumotlarni beramiz.